Pullar yo'qoldi. Tibbiyot bo'limiga chiqaman deb chiqib ketayotganini ko'rgandim. Hoy, tan olib qo'ya qol, pullarni sen olgansan a? Hoy la'nati, aqldan ozdingmi? Kimga to'nkayapsan? Agar ularni men olmagan bo'lsam, unda nima bo'ladi? Ko'rib qo'y, ko'rlaring. Mana, yaxshilab qara. O'zingni Xo'sh, qara. bos. Bu yerda biror nima ko'rdingmi? Javoningni ochib ko'rindi. Nimalar deyapsan? U yerda hech nima yo'q. Bu axir men telefonimku, a? Bu Mixoyinni quloqchinlari. Bu o'sha pullar. Voy, pullarni o'g'irlabdim. Hali tan olmaganingga. Buni men qilmadim. Men qilganim yo'q. Yig'lashga shoshilma. Bu hali boshlanishi. Buni hammasini u qilgan. Bekajek qilgan.